شانو آبی رو برخوزم السلام علیکم داده آیا و علیکم السلام و علیکم السلام ایه آرتی نه ایت قوی یپتی مه بگون مخم اویم باره ایده داده اخرار بگون گله سیزی چون رمه آیا ها کتلر هم قطرگی کتیات کنده آیم اچین دو کت کنده منم چه ها اگر دادم اچین دو کت کنده منم چه حاضر فینالگی چکن بولرمده دارم دارم رستم قلی ترمده محلا آیا ماشینم ko'rinmaydimi? Bilmadim. Kecha yarim tunda piyoda kelgan. Nima? Voy, oyi. Shuni aytish shartmidi? Battar bo'lsin. O'zidan ko'rsin. Rustamjon, o'g'lim. Uyg'ondingizmi? Soat ham 9 bo'lay deb qoldi. Tura qoling, o'g'lim. Abu kecha kechqurun qayerda edingiz? Xabar mazaqlay debsiz-ya, ota o'g'il. Ha, mayli, mayli. Sinaman. Bu yoqi erkakchilik. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Eşikini açıp kalın yeniden bakalım. Otamıymış. Odamam uz otasını uğradım. Oçu bokman. Eşikini açıp kalın oğlum. Sizge ayta diyen bir kızık yapımız var. Ha açıp kalın yeniden. Otobala bir maslahatlaş olaylık. Eşikini aç. Eşikini aç dedim sege haybala. Aç eşikini. Maşinam qani meni uchrashuv kech qolyapman. Mashinangiz militsiyaxonada. Avaylab qoralab o'tirishdi. Nima? Voy, tutib olsam oyog'ingni sindiraman, sayoq. Ey xudo. Soatga qarasizlar, soatga. Abba. Soat 9 bo'pti-ku. Onasi Men ketdim. Sen bola bilan hali kechqurun gaplashaman. Xudo bilan sadiya. Alo. Bahodir. Qalaysiz? Rahmat, yaxshi. Shu atrofdamisiz? Tez yetib keling. Bo'pti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi yotdingizmi, tog'a? Rahmat, o'zingchi? Nonushta qilib oldingmi? Ha, qildim. Ha? Qildim. Ertalabdan nima harakat? Qani, qo'y bir yit, og'a. Ko'tar, yordamlashib olaman. Ana. Pochcha mahvollari qalay? Rahmat, yaxshi. O'qishga boryapsanmi? Ha, boryapman. Pulim-uling bormi? Ha, bor. Ha, tuzuk, otam. Ishlaringni yig'ishtirginda o'qishingga bor. Xo'p bo'ladi, og'a. Alo, Togirjon, bormisiz otam? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dadam hech narsa demadilarmi? Uydan quvaman dedilar. Nega? Agar uylanmaydigan bo'lsa, uydan haydab yuboraman. Tushunarli. Demak, hech narsa demadilar. Yaxshi, yaxshi. Ha, aytgandek. Dadaning mashinalari qani? Ustaxonaga topshirdim. A? Nega? Militsiya xonadagi ustaxonagami? Ha. Kechqurun tayyor bo'ladi. Oyi, menga ruxsat. Shoshib turgandim. Nonushta qilib ketmaysanmi? Yo'q, rahmat. Bugun hamkorlarim bilan uchrashuvim bor. Qanaqa uchrashuv? Dadang bu haqida hech narsa demadilar.
o'rtoqlari bilan baliq ovlagani borishmoqchi. Menga qara. Kallay saharlab baliq ovga balo bormi? Iloho amin. Iloyim, zahar qaynanaga uchragin, tuhmatchi. Alloh aytdi. Men oyijonim esalar, eng mehribon insonlar. Hey, bo'pti. Menga qara. Meni mashinamga tegma. Bo'pti, bo'pti. Xudo xolisa, operatsiyadan keyin ancha yaxshi bo'lib qolasiz. Voy iloyim, aytganing kesin qizim. Rahmat. Assalomu alaykum xolajon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat. Lola. Labbay Umida Saidovna. Bemorni 2-chi bosqich bo'yicha davolashni boshlaymiz. Farzandlaringiz kelishdimi xolajon? Haligi bolalarimda ishlari ko'p ekan. Shunga ular kelishdi. Ah, nima? Voy o'rgilay sendan. Rostdanmi? Voy, mana bu mevalarni bolalarim olib ketdi shekilli, a? Voy, chaqir tezroq, chaqir. Ular ketishdi. Siz uxlayotganingiz uchun bezovta qilmay deb kirgizmovdim. Nega unday qilding? Axir ular ancha uzoq yo'ldan qiynalib kelishgan-ku, qizim. Buvijon. Sendan kutmagan edim. Lola. Labbay Umida Saidovna. Bekor qilibsiz. Buvini uyg'otish kerak edi. O'zi farzandlari anchadan beri kelishmayapti. Unda boyagi mevalar qayerdan keldi? Ularni men olib kelgandim. Unday bo'lsa, dorilarni kim yetkazadi? Ro'yxatni menga bera qoling. Bugun oq muolajani boshlang. Xo'p bo'ladi. O'sha, burning art. Rustam aka, mamma. Nega chaqirding? Qanaqa muammo? 50 sekund vaqting qoldi. Nasabatlarimiz haqida akalarim bilib qolishdi. Ular endi sizni o'ldirishadi. Turmush quraylik. Nima qilaylik? 30 sekund vaqting qoldi. Shoshilaylik. Shoshilgan qiz erga yolchimaydi. Shoshilgan shofyor radarga tushadi. 20 sekund vaqting qoldi. Bu maydimi? Bu maydi. Hormiy Shahlo opa. Ey Lola, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Keling, xizmat. Hammasidan bir kurslik. Xo'sh. Bo'pti, hozir bir daqiqa. 10 sekund vaqting qoldi. Oldin sekundlarni sanamasdingiz-ku. Oldin vaqting ko'p edi. Hozir esa vaqting tugadi. Tush mashinadan. Voy.
Kim bula? Qaynaqalaringiz. Gap bormi? Senda ko'p gap bor. Xo'sh, nechkila gap bor? Haddingdan oshma, bola. Men qari, sinimizning nomini oqlab qo'y, xo'pmi? Men oq bo'yog'im yo'q. Ja, hazilga yashagansanmi? Yana nechkila gap qoldi? Mana Lola. Ya. Voy. O'ldirib qo'yishadi-ku. Hazırat bastırıyla. Mamasa bir işte çakmadım. Otur. Bir şey sakınmadı mı? Yok. Mana. Kidley. Yana. Endi tuzumsiz? Farishta. Cennette çıktım şekilde ya. Rastamaka, iyi qol. Rastamaka. Yordam beringlar. Voy, sizga nima qildi Rastamaka? Voy, endi nima qilaman? Do'zaxga tushibman, do'zaxga. Nimadir dedingizmi? Qo'rqitib yubordingiz-ku. Ey, bo'ldi qiz. Hech qayerga ormaydi. Chakaging tinadimi yo'qmi? Tinch qo'y meni. Bo'lganda nima qilyapsiz, aka? Chanqadim. Voy, yuzingizga nima qildi? Tema. Rosa gul taqishibdi-yu, a? Ha, shunaqa bo'lib qoldi, xonimcha. Yana qizlarni deb urishdingizmi? Ishim bo'lmasin. Yo, balig'la chishladimi? Ey, bas qil. Dadam ko'rib qolsalar bormi? Aytsin, ayib o'tirmayman, bildingmi? Voy, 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 qo'rqib ketdim-u. Tozim, tozim. Nima? Mod? Qanaqasiga? İkisi yürüyüşte mi? Nima bilen? Ot bilen mi? Ha? Ha? Qoyilman. Mot qildiz. Mot qildiz. Yashang. Qizim, sen buni aqli yo'q deysan. Lekin dunyodagi eng aqlli mavjudot mana shu Einstein bo'ladi. Qani, tashlang beshni. Yana o'ynaymiz. Bo'ldi. Yaxshi. Xo'sh. Mana. Mana. Alo. Mana. Assalomu alaykum, Jabbor Akbarovich. Va alaykum assalom. Mana. Yaxshimisiz, Lola? Yaxshi yuribsizmi? O'ylanib qoldim. Sizga qanday tushuntirsam ekan, ha? Haligi nima? Analiz natijalari chiqqan edi. Analiz natijalari? Ha, shuning uchun telefonda gaplashgandan ko'ra yuzma-yuz ko'rishganimiz ma'qulmikan? O'ylanib qoldilar. Tushundim.
hazır yetib boraman. Lola, eshitdingmi ahvolni so'rab qo'ygan? Ha, qalay sendi? Yo, yuring, qay yuraqoli. Ha, nafasiz ichizga tushib ketdi. Ot degani mana bunaqa bo'ladi. Aka, nonushta tayyor. Nima, men siz tomog'ingizdan hech narsa o'tmayaptimi? Kechagi aftangoringizni ko'rsam, bir ramishda ham ochiladiki. Bo'ldi endi, bemalol ovqatlanib berishing mumkin. Xo'p. Ninachi. Bemorga hayajonlanish mumkin emas. Xudo ko'rsatmasin, agar komaga tushib qolsalar, qaytib oyoqqa turmasliklari mumkin. Shuning uchun shoshilishimiz kerak, Lola, tushunyapsizmi? Tushundim. Xo'sh, doktor, men nima qilishim kerak? Biz topishimiz kerak bo'lgan kishilar g'ayri oddiy odamlar. Men ulardan uchtasini aniqladim. Mana bu yerda ularning uy manzillari. Menga qarab, "Oh, my friend, okay, okay" deb yelkamni shunday qoqib qo'ydi. Ana u hujjatga ham shunday qo'l qo'yib tashladi. Yo'q. Mana ana shu gapdan keyin biz gullab ketdik. Rustambek, do'stim, qani keling, kutib olinglar. Assalomu alaykum, qani marhamat qilsinlar. Va alaykum assalom. Sizlar tanishinglar. Bu meni do'stim Rustam. Yaqinda Amerikadan uchib keldi. Endinga Londonga uchib ketadi. Juda jahongashlik yigitda o'zi ham. Ja Amerika mazadura o'rta, hech biz yetib bora olmadik-da uyog'iga. Rosa sonsa kerak. Amerika Londonga borganda unutiladi. Hello, my name is Maftuna. Meni ismim Shahzoda. Va alaykum assalom. Nima, sizlarga o'zbekcha salomlashishni o'rgatishmaganmi? Bilishadi. Eh, azizlarim. Amerikada yurganimda o'zbekcha salomlashishni juda ham sog'inganman. Do'stim Miss Monikaga o'zbekcha salomlashishni o'rgatib qo'yganman. Har kuni assalomu alaykum Rustam aka deganda dilim yayradi. Mana haqiqiy o'zbek yigiti. Hech chet elga ketsa ham boru, vatanni unutmagan bola mana shunaqa bo'ladi. Endi qizlar, maqsadga o'tadigan bo'lsak, sizlarni bu yerga chaqirishimiz asosiy sababi do'stim Rustamning oilasiga va qolaversa uni cho'ntagiga mos keladigan kelin qidiryapmiz. Shunaqa. Tushunarli. Demak, siz kuyov bolasiz. Ha, kuyov, kuyov. Siz esa ammalarisiz. Shundaymi? Seni kundan kunga aqling g'ich-g'ich bo'lib ketyaptimi, g'ildiray? Ha? Mashina borligi uchun shunaqa deyapsizmi? Yashang. Mashinangiz borligi uchun shunaqa deyapti. Ha? Ha? Maftuna g'ildirayni g'izillatib g'ildiratdi. Maftuna g'ildirayni g'izillatib g'izillatdi. Maftuna g'ildirayni g'izillatib g'izillatdi. G'ildiragim borligi uchun shunaqa deyapman. Endi bunaqa bolani qo'ldan chiqarmanglar. Qiz bola bo'lganimda o'zim tegib olardim. Bolalar, urushmasdan o'ynaylar, xo'p? Senga nima bo'ldi?
Tinchlikmi? Menga yordaming kerak, shoira. Xo'p, o'tirchi. Qo'limdan kelsa jonim bilan. Ertaga Samarqandga boramiz. Voy, Samarqandga? Ha. Maqsad nima o'zi? Dovulni qidirib topish. Dovul? Nima u? Keyin aytib beraman, borasanmi men bilan? Albatta boraman. Hozir faqat xo'jayindan javob so'rib chiqay, xo'p? Nima gap, tinchlikmi? Bir bemorga yordam berish zarur. Qayoqqa? Necha kunga ketyapsan? 2 kunda qaytaman. Abba. Yana yolg'iz qoladigan bo'pman-da. Shunaqa. Unga yordamim juda zarur. Shunaqa degan. Mayli. Muhtoj odamdan yordamingni sira ayama qizim. Bora qol. Men roziman. Rahmat. Ana, yaxshi ko'rgan pirogizam pishib qoldi. Qani? Olib kelsa? Hozir. Oh, hididan zo'r bo'lganga o'xshaydi. Ha. Olib kel qizim. Mana. Ha, dada. Ko'rilaringizni dazmonlab qo'yganman. Men yo'g'imda almashtirib kiying, xo'pmi? Xo'p, mana qizim, xo'p. Rano, sizi ikkita qiz so'rab kelibdi. İkkita qiz? Ha. Tashqarida poylab turishibdi. Xo'p, hozir chiqaman. İltimos, Rano, xo'p deng. Yo'q, men qo'rqaman. Sizga hech qanaqa ziyon yetmaydi. Sirayam iloji yo'q. Iloji yo'q deng. Ha. Kuna qoling, Rano. Toshkentdan ataylab keldik bu yerga. Rozi bo'ling, iltimos. Yo'q demang, meni to'g'ri tushuninglar. Xo'p deng, Rano. Qiyomatli opa singil bo'lib qolardik. Qo'limdan kelgancha yordam berardim, lekin men homiladorman. Xudo, o'zing kechir yolg'onimni. Nevaram chet elga ketgan. Uni ishxonasidan malaka oshirishga yuborishgan edi. Tinchlikmi o'zi? Biz Bahodir akam bilan birga o'qiganmiz. Shunga bir xabar olib ketaylik deb kelgandik. Voy, essizgina-ye.
Şunca yıldan ovarı bulup kip sizlere. Bugün kola kalinler. İrtelep keter sizlere. Rahmet. Yo bu can. Biz geçişimiz gerek. Mayla. Hayır. Ha, mayla balam. Yaşı barıyla. Ovarı buluştu da. Alo. Ha, Shoira. Biror yangilik bormi? Javob yo'natishibdi. Yevropa Medical taqdim etgan donorlar juda baland narx so'rashyapti. Nahotki ularda inson taqdiri pul bilan o'lchansa. Dovul degan narsa haqida hech qanday gap yo'q. Jabor akani qo'shnilarichi tomi ketgan doktor deb atashar ekan. Bekorga vaqtimiz ketmayaptimi-kin, o'rtoq? Men bunday deb o'ylamayman. Negadir ularga ishongim kelyapti. Demak, birinchisi rozi bo'lmadi. Ikkinchisi esa bu yerda emas. Endi men nima qilishim kerak? Jabbor aka. Yana bir odam bor. Ammo u hech narsaga muhtoj emas. Shuning uchun u haqda sizga og'iz ochmagan edim. Dunyoda hiç narsaga muhtoji yo'q odam bo'lmasa kerak. Toki inson yashar ekan. Har vaqt nimagadir muhtojlik sezar ekan. Demak, siz aytayotgan odamni ham nimagadir muhtojligi bor. Mana u haqidagi ma'lumotlar. Rahmat sizga, Jabbor aka. Thank you.
himoya qilganingiz uchun rahmat. Hech qisi yo'q. Hisob bir-bir. Tushunmadim. Dorixona oldidagi ishkal, esladingizmi? Ha, esladim. Ismingiz nima? Lola. Meniki Rustam. Bu yer odamiga o'xshamaysiz. Nega endi? Men shu yerlikman. Yo'q, tushunmadingiz. Ilgari sizni bu yerda ko'rmaganman demoqchiman. Ha. Bugun kelishga majbur bo'ldim. Nega? Kim sizni majbur qildi? Obbo, bu balakat qayerdan paydo bo'ldi? Qochdik. Qayoqqa? Qochdik, Lola. Kimdan qochyapsiz? Yuring, keyin tushuntirib beraman. Shuni kelin qilamiz deb turib olishgan. Qachon qutulaman bu soyadan? Ularga tushuntirmadingizmi? Necha marta aytdim ularga. Xudoga shukr. Bo'ldi, ketdik. Uydagilar superkilayga o'xshab shunga yopishib olishgan. Bir kuni bitta qiz olib boraman-da, shart o'shanga uylanib olaman. Lola, sizda bir iltimosim bor edi. Meni ham sizda bitta iltimos. Biror kunga sevgan qizim rolini ijro etib bersangiz. Shunda har qancha iltimosingizni bajarishga tayyorman. Agar sizga ma'qul kelsa, majburlash yo'q. Men roziman. A? Mana bu yergacha gap bo'ldi. Yo, siz noto'g'ri tushunmang. Ketdik. Yetib keldik. Bu meni uyim. Farishtali uy ekan. Mayli, yaxshi boring. Yaxshi qoling. Lola. Labbi. Ertagacha xayr. Ko'rishguncha. Xayr. Gapir. Qayerga ketib qolding? Qizga so'rayverib, qulomiyamni yevordi. Aytib qo'y, hammasi toshni tersin. Qayoqdasan o'zi? Farishtani oldida. Kayfi oshib qoptimi? Tezroq kel. Meni yonimda soqqa yo'q. Stolni haqqini kim to'laydi? E, bor e.
Lola. Bemahalda yürüyüş yaxşı emas kızım. Eskişini yığıp ol. İşle nima bo'lyapti? Oraga bir qiz kirib qoldi. Qiz? Ha, o'sha rejamizni buzyapti. Jinursan. Shu yetmay turdi. Nima qilib bo'lsa ham qizni yo'qot, tushundingmi? Kanakalanda ursana, bitti işini eple olmaysan. Ha? Nega nafasin içine çüşüp etti? Yapar. Rustam yam gohdi, topu boma yaptı, çün yapsız mı? Bahanaların keç tügemese kendi. Endi un istagen paytingda topu olasan. Qayerdan? Qayerdan? Maşinasiga kuzatuv moslamasini o'rnatib qo'ydim. Yo'g'i. Omadimizni bersin. Xo'sh. Bu yo'g'iga nima deysan? Yaxshi. Yomon emas. Oyijon. Menga yordam bering. Nega menga bu sinovlarni berding? Nega? Nega? Nimaga? Alo. Lola. Labbay. Tushunmadim. Yig'ladingizmi? Yo'q. Aldamang, hammasini ko'rib turibman. Rustam aka. Labbay. Menga yordamingiz kerak. Hozir boringmi? Yo'q. Ertaga ko'rishaylik. Xo'p.
Assalomu alaykum. İyi. Qachon keldingiz? Men sizdan oldin keldim deb o'ylagandim. Rostdan ham vaqtli keldingizmi? Ha. Bir soat bo'ldi. Ishonavering. Sizga ishondim. Siz ham kitob o'qiysizmi? Mana ko'ring. Xo'sh. Tug'ishga tayyorlanish? Nima? Ha, buni haligi oyimlarga olgandim. Oyingiz homiladormilar? Ha? Yo'q, buni kelinlariga sovg'a qiladilar. Yaxshi niyat qilibsiz-da. Yaxshi niyat, yaxshi niyat. Sizda iltimosim bor degandingiz. Bor. Maylimi, yo'lda tushuntirib bersam? Mayli, ketdik. Keksa odam. Ba misoli kuzda sarg'aygan yaproq bo'larkan. Kuzgi yaproqni bir arzimagan shamol ham osongina uchirib yuboradi. Keyin esa uni izini ham topib bo'lmaydi. Nima bo'lgan taqdirda ham biz buvini tashlab qo'ymaymiz. Lekin ularga endi dori darmon emas. Mehr kerak. Onangiz har kuni, har vaqt sizlarni kutib kun o'tkazadilar. Ko'z yoshlari tinmay to'kilsa ham birovga bildirmaydilar. Albatta, men bu yerga o'zimdan kattalarga aql o'rgataman deb kelganim yo'q. Aksincha, inson insonga kerakligi haqida tushuntirmoqchi bo'ldim. Agar gaplarim dilingizga og'ir botgan bo'lsa, uzr. Menga qara. Sen kecha xonamga kirganmiding? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? O'zingni go'llikka solma. Tilla ziraylarim qani? O'g'ri. Tushunmadim. Tuhmat qilma. Meni uydan haydash uchun shuni o'ylab topdingmi? Noshukur.
Nima gap, tinchlikmi? U qayoqqa ketdi? Ey, ketsa ketar. U ketsa uydagi ishlarni kim qiladi? Uning o'g'ri, xonamdagi zireylarim yo'q. Zireylaringni men olib shkafga qo'yib qo'yganman. Nima? Kallang bormi seni? Ko'rmay turib tuhmat qilishga uyalmaysanmi? Ye. O'tiring. Bu yer kasalxona. Diskoteka emas. Ha, xo'p, namuncha urushaverasiz. Nima, kasallaringiz o'rnidan turib o'ynab ketadimi? Kelishingizdan oldin qo'ng'iroq qilsangiz yaxshi bo'larmidi? Men sizni bir joyga bormoqchi edim. Qayoqqa? Borganda ko'rasiz. Voy. Qayoqqa ketyapmiz? Nima? Bergan va'dangiz esingizdan chiqdimi? Kim u? Ismi Lola. Ma'lumoti oliy. Ingliz, rus, nemis, fransuz, arab, turk, xullas hamma tilni biladi. Otasi o'ziga to'q, ishbilarmon. Chetelliklar bilan qo'shma korxonasi ham bor. Hayya, Antarktidada villasi ham bor. Toba. Qaynotam kiyomga deb o'sha villani atab qo'yibdi. To'g'ri, biroz sovuq, lekin ko'nikib ketamiz. Zato, nevaralaringiz xuddi bingvindek sovuqqa chidamli tug'iladi. Ey, bemani gaplarni qo'ysang-chi. Ha, o'zingiz tanlagan qizlarimni ko'rib, ko'rpanga qarab oyoq uzat derdingiz-ku. Mana ko'rpaga qarab qiz topdim. Xo'sh, nima deysiz, oyi? Ko'ramiz. Hali buningni oyoqchalari bizni ko'rpaga mos tusharmikin yoki yo'qmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Uydagilar yaxshi yurishibdimi? Ke o'g'lim, ke. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qani o'tir. Oling qizim, oling. Shunaqa gaplar degin? Tanishtirmaysanmi? Ismi Lola. Ha, Lola. Ha, shunaqa. O'rtoq xo'jayin, yo'g'lingizda hech qanday favqulodda hodisa sodir bo'lmadi. Qalaysan? Nomisan? Qayoqda yuribsan? Sochingga nima qildi? Hech narsa, yangi prichaska. Qalay. Nima gap, tinchlikmi? Menga qara. Bir haftadan beri qayoqda yuribsan. Hamma qizlaring bor-u, menga telefon qildi. Bilasanmi shuni? Eh, qildog'imga keldi. Bo'ldi, yetar. Maynavozchilikni yig'ishtir. Hali bizniki maynavozchilik bo'lib qoldimi? To'xta, shoshmay tur. Ulay agar biror narsa tushungan bo'lsam. Nimalar deyapsan o'zi? Tushuntir biroq, gapir. Bo'ldi, Jahongir. O'yin kulgiga chek qo'ydim. Yetar endi. Men yakki o'g'ilman. Yaxshisi, dadamga yordamlashaman. Meni to'xta, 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 shoshma bir pas. Hozir o'zimga kelay. Sen o'zgarding. Yengil hayot, o'ynoqqa qizlar joningga tegdi, to'g'rimi? Ha. Menga qara, to'g'risini aytsam, o'rta. Xafa bo'lmagin-u, bir narsaga hayronman. Mana shu 1-2 hafta ichida 180 gradus o'zgarding, o'g'il bolaga. O'rta. Men emas. Meni qalbim o'zgardi. Aniqmi? Ha. Unda bugundan boshlab do'stingni shunaqa o'zgardi deb hisoblayver. Ketdik bo'lmasa. Ketdik. Bo'pti, yura qol.
Meni kim chaqirdi? Men chaqirtirdim. Hop, keling, xizmat. Rustam akamga osilma. U band. Tushunmadim. Hammasini yaxshi tushunib turibsan. Siz kim bo'lasiz? Men Nilyushaman. Rustam akamdan qo'lini tort, tushunarlimi? Agar tortmasam-chi? Unda mana shu chiroyli sochlaringni bittalab yulaman. Tushunarlimi? Men qarab turar ekanman-da. O'zi qo'lingda nima keladi? A? Qo'rqma, hech kim ko'rmadi. Bundan battar bo'lishini xohlamasang, undan uzoqroq yurasan, tushunarlimi? Yaxshi qiz, kelishdingmi? Omon bo'l. Bu yerga nega keldik, Lola? Dadam bilan oyim shu yerda tanishib, turmush qurishgan. Unda bu yer muqaddas joy ekanda. Qaynona bilan qaynota tepalikka chiqib olib, oy shuvlasida shirin suhbat qurishgan ekanda. Mana, qaynotani panjizlari ham turibdi. Sizga maynabozchilik bo'lsa bo'ldi. Oilamiz uchun bu daraxt eng muqaddas daraxt hisoblanadi. Dadam bilan oyim mana shu o'rindiqda o'tirib uzoq-uzoq suhbat qurishardi. Unda bizda ham birinchisi qiz bo'lar ekanda. Bu nima deganingiz? Bunaqa sovuqda uzoq suhbatlashib o'tiravergandan keyin lekin baribir oyingiz bilan faxrlansalar kerak-a? Oyim 3 yil avval vafot etganlar. Kechirasiz. Sizdan bir narsani so'rasam maylimi? Ha. O'sha kuni dorixonaning yonida nega mushlashdingiz? To'g'risi men sizni bir bezori bola deb o'ylagandim. Noto'g'ri o'ylabsiz. O'sha kuni deng qarasam, 3ta bezori yigit. Bir bechora qizni xafa qilishyapti. Ey dedim ularga qarab. Darroq qizni nomini oqlab qo'yinglar dedim. Ular bizda bo'yoq yo'q deb ustimdan kulishdi. Vijdonim chidamay, shartta bora burdim. Qarasam xushimdan ketib qopman. Yaxshi ham siz bor ekansiz. Bo'lmasa o'lib qolardim. Ishonsa bo'ladi. Shuna qilib, suvga tushgan buxangada o'tiraveramizmi? Yuring. Qayoqqa? Yuraversangiz-chi. Biz ham o'zimizga shu yerga o'xshagan muqaddas joy qidiramiz. Biz bunga kelishmagandik. Chegaradan o'tmang. Проездной? Хорошо. За проезд.
За проезд, пожалуйста. Менде проездной. Mana, menda ham. Tuba. Pul bo'lganda uni o'ldirib qo'yarkan-da. Nega sotib oldingiz? Endi doim siz bilan tramvayda yurmoqchiman. Ha. Siz bilan odam zerikmas ekan. Men hech narsa qilganim yo'q. Shunchaki oddiy insonlardek yashab yurmoqchiman, xolos. Men shu yerda tushib qolaman. Keyin sizni iltimosingizni bajaradigan kun ham kelib qoldi. Rustam aka? Ha. Rahmat sizga. Haliroq oldingizga o'taman. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Hozir nima qilyapsan bu yerda? Ha, doktor. Ja, o'zingizdan ketib qolmadingizmi? Senga unda uzoqroq yur demaganmidim? Chiq bu yerdan. Qo'rqyapsanmi? Ishdan haydarsang, och qolib ketasan, ha? Buni bitta tortsam, qamalib ketasan. Xo'sh, tortaymi? Nima qilyapsan, haddingni oshma. Menga qara. Agar seni yana bir marta uni oldida ko'rsam, bundan battarini qilaman. Qochirimdan. Kim bor? Yordam beringlar. Kim bor? Yangi reja asosida ish ko'ramiz. Eshityapsanmi gapimni? Ha. Rustam bu gal qarmoqqa aniq ilinadi. Azarga ayt. Xo'sh. Oysin ishga solsan. Manzurova hamshirani bir kunda yoqdi ishdadi. Xo'sh. Qalay. Zo'r fikr. Sen daxosan. Sevgilim. Mana, choydan iching. Qalay, yaxshi keldizmi? Yaxshi. Uydagilar yaxshi yurishibdimi? Maqsadga o'tsak, domla. Mayli, mayli. Xullas, kelishimdan maqsad qiziz Lola bizni o'g'ilga ilakishib qopti. Nima? Nimaga o'zingiz bilmaganga olasiz? Kechirasiz. Bu voqealardan meni xabarim yo'q. Aldamang. O'g'lingiz kim? Ismi nima? Meni o'g'lim ismi Rustam.
Endi tanigandirsiz? Yo'q. Bu ismni birinchi marta eshitib turibman. Birinchimi, 10-chimi, buni menga qizig'i yo'q. Gap qisqasi, qizingizni tiyib oling. Biz o'ziga yarasha nufuzli oiladanmiz. Biz o'z tengimiz. Siz o'z tengingiz bor. O'ylab ko'ring axir. Siz o'zingizni hech biz bilan yonma-yon tasavvur qilganmisiz, a? Xudo besh qo'lni barobar yaratgan emas. Meni qarindoshlarim, yori birodarlarim, sizni mana bu eski gilamingiz va siniq divaningizda o'tirmaydi. Sopoli dishingizdan suv ichmaydi. Ikkimizni dasturxonimiz boshqa-boshqa. Buni tushunarsiz. Tushundim. Mana bu oddiy piyola bilan chinni piyolani yonma-yon qo'ysa yarashmaydi, domla. Shoshmang. Shosh. Dada. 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 Dada, così sorci. Dada. Dada, nima bo'ldi sizga? Dada. Così sorci, dada. Dilingizga ozor berishdi, dadajon. Bu notavon, nodon qizingizni o'zingiz kechiring. Ha, esimda, siz o'shanda har qanday yolg'on insonga kulfat olib keladi degandingiz. Lekin men yaxshi niyatda sizga yolg'on gapirgandim. Uni aldab o'z yo'limga yurg'azmoqchi bo'ldim. Nega deysizmi? Men uning ko'magida sizni hayotingizda saqlab qolmoqchi edim. Afsus. Ming afsus. O'zim qo'ygan tuzoqqa o'zim tushdim, dada. Bundan o'zga choram yo'q edi, dada. Axir o'zingiz bilasiz. Bu dunyoda sizdan boshqa hech kimim yo'q. Agar siz ham meni tashlab ketsangiz, bu huvillagan dunyoda qanday yashayman? Qani
Kançalar kapı bulsaysam gitmek dedeceğim. Kaydın dede, kayta kalın iltimaz. Ahır, seni tuyini görmezsen ölmeyim ben degen disku. Degen disku dede. Gitmeyin dedeceğim. Tövbe kıldım. İltimaz gitmeyin, beni geçireyim. Ado bo'lgan hamshira-ku. Uni qayerdan tanisan? Kecha oyim ularnikiga boruvdilar. Nima? Uni yo'q qilib keldilar, oyijonim. Ey. Menda nima istaysizlar o'zi? Biz Niluni kelin qilmoqchimiz. Unga hayotda uylanmayman, bildingmi? Uylanasiz. Nilfar meni o'rtog'im. Odam yollab meni urdirgan qizga ya? Seni birov shunday qilsa tinch qo'ymasdim. Agar shu Nilufar mana shu yerga kelin bo'lib tushsa, mana shu xonadonni vayron qiladi. Buni ko'zlariga qara. Lolaning ko'zlarida zarracha g'ubor yo'q. U kulganda ham, g'amga botganda ham go'zal. Uni opa, singil yoki kelin sifatida tasavvur qilib ko'r. Unga hamma narsa yarashadi. Qisqasi, men usiz yashamayman. Asal, meni hech kim tushunmasa ham sen tushunishing kerak. Chunki sen meni yakka yagona singlimsan. Sabr qil onasi, oz qoldi. Hali kelinni qo'lidan bir piyola choy ichsang esingdan chiqib ketadi. Shuning uchun o'g'lingni tezroq ko'ndir. Xo'p. Ha, qayoqqa otam? Buni oyimdan so'rang. Senga nima bo'ldi? Yo, nega endi mendan so'rar ekanlar? Lolani uyiga nimaga bordingiz? Lola kim? Onasi? Yangi topgan jazmani. Yo'q, ey. Bu yerda o'tsin bulani. Xo'sh-xo'sh. Uyiga borsin. Xaroba. Qizi dadasi. Hech vaqosi yo'q, domla ekan. Xomtama bo'lmang domla. Rustam qizingizni olmaydi deb yuziga aytdim. Nega unaqa dedingiz, oyi? Chorig'ini sudralmagan chorikor meni uyimda o'tirmaydi, eshitdingmi? Gap tamam. O'tiradi. O'tirmaydi. O'chir ovozingni. Mana. Senikimi? O'sha qizga qo'shilib avtobusda yurishni o'rgandik. Bugun avtobusda yurasan. Ertaga velosipedda yurasan. Indingi eshakda yurarsan-a? Shu kerakmi senga? Bo'ldi bas. Nilufar olasan. Gap tamam, vassalom. Uningizga ikki dunyoda ham uylanmayman. Uylanmasang, uyimdan chiqib ket. Agar o'shani desang, bu yerdan qorayni o'chir. U ham odam, oyi. Hoy. Balki meni ham ketganim ma'quldir. Siz nega ketasiz? Men ham oddiy ishchini bolasiman-ku. Obbo. Palayni uchini bosibman-ku. O'ylab ko'ring dadasi.
O'sha kambag'al domlar bilan quda bo'lsak, uni uyiga o'rtoqlarimizni qanday qilib yetaylab boramiz-a? Hammasi u yoq bu yoq bilan kulib ketmaydimi? U kelib biznikida qanaqa qilib o'tiradi? Bir burchada qisilib kirib, qisilib chiqadimi? Teng-tengi bilan degan gap bor. Iltimos dadasi, o'g'lingizni yo'lga solib qo'ying. Borgan sari betga chopar bo'lyapti. Manzura. Qani aytchi. O'shanda meni rostdan sevganmiding? Ha? Nima edi? Yo'q. Sevmagan ekansan. Endi bu gapingiz ham bormi? Sevgan kishi sevgini tushunadi. Agar sevgini tushunganingda, o'g'lingni tushungan bo'larding. Seni sevib qolib, o'z qishlog'imni, qari ota-onamni tashlab seni oldinga keldim. Natijada, otamni janozasiga yetib bora olmadim. Bechora otam mendan rozi bo'lib o'ldimi yo yo'qmi, buni ham bilmay qoldim. Mana senga sevgi. Nega nolaysiz? Hozir kimdan kam joyingiz bor? Hech kimdan. Qo'lim xohlagan joyga yetadi. Toshkentda menday boyvachcha vallomati yo'q. Lekin bitta jiyanim boy tog'asining uyiga sig'may ketib qoldi. Boshi bir joyga urilgandan keyin qaytib keladi. Qaytib kelmaydi. Rustamam yaxshi qizni sevib qoldi. Unga yoqish uchun o'zini ne balolarga uryapti. O'sha hamshira bu uyga kelib bo'lib kirmaydi. Sen ikki bolamni rasvo qilding. Endi ularga halal berma. Ikkisi ham aqlini yig'ib olsin. Bu uyda men o'tiraman. Agar kelin berdim senga shu uyni. Ol. Dadasi. Namuncha ezilib ishlamasang. Otamga dori uchun pul jo'natishim kerak. Demak, biznikidan ketib mana shu yerda yotib yurgan ekansan-da. Ha. U yerda ortiqcha yuk bo'lib yurganimni tushundim. Siz nega keldingiz? Sendan uzr so'ramoqchi edim. Biz oqibatni yo'qotib qo'yibmiz. Men sizlardan xafa emasman. Menga ham mashina tuzatishni o'rgatasanmi? Seni ko'rib qolasim keldi. Odamning qo'lida hunari bo'lsa ko'chada qolmas ekan. Demak, siz ham uydan haydashibdi-da. Ha. Shunaqa. Ana u mashina sizniki. Egasi 3-4 kunda keladi. Ungacha u sizning ixtiyoringizda. Ish qilib hojatxonasi ham ichidami? Ha. Rustam aka. O. Sevib qoldingizmi? Ha.
İstemeyeyim. İstemeyeyim. Aziz basın. Lola, ağırrak bolin, ağırrak. İstemeyeyim ben. İstemeyeyim ben. Aziz basın. Siz düşünüşünüz gerek. Bu yakada dedem yok atı koyamak bu. Aziz basın. Ne demeyin? İstemeyeyim ben. Lola. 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 İstemeyeyim ben. Lola, ne oldu? Tohta Lola. Lola, kıyakka. Şu işi arabaya hem can getirdi. Tezrak hadi gazı basın. Bor yapsan ot kesme yaptı. Uzun haydi gelin yakışır. Ya akıl örgütme ama sen de bu. Maşinanı haydi olma siz ayıp mende mi? Nema o bu yolu satı oğaya mı? Kılay diye işini karayım. Kaç yoldan ahmak. İflas. Hazır aldı götü olayı kursatıp koymam. Şu yetmeyedir o da. Nege yok benim oraya kıl yaptı. Düşünme yapma. Yemin kayırdan bulay. Yok buna kadar iyice ahmak bat bunada. Hazır. Buna kadar ustamın koldan çıkaramaz. O men yakara, kosin yakara. Sancar? Rustam aka. Rustam aka, eşikni ochib yetdimiz. Nima deysan? Senga nima kerak? Rustam akam qayerdalar? Senin hala buna kadar hınarların yok var mı? Hani yukhal bir yerden. Yukhal! Gittim başkaydemin. Rustam akı. Ne gittin sen? Kır. Oğlumun için bu ustacım. Yukhal bir yerden. Gittim az. Ne yapmayın? Git on bacca. Rustam! Senden yaxshi aktyor chiqarkan. Asl basharing endi ochildi. To'xta, to'xta, o'zim kelib oling. Nima sen? Sen, ha? Seningcha men noshukur xudbin odamman, shundaymi? Nima akaning orqasidan bir-birlancha bo'lib yurishim kerakmi-da? Ha? Nechinchi? Akaning uchun hamma narsani qilib qo'ydim. Uchinchi? Yaxshi do'st bo'ldim. Uni oyoqqa turish uchun ozmincha mehnatim singdimi? U uchun kerak bo'lsa hamma narsaga tayyordim, tushunyapsanmi shuni? U nima qildi? Qayoqdagi bir ahmoq qizni topib olib mendan voz kechdi. Xo'sh, shu insofdanmi? Kafa, insofdanmi? Men bo'lsam u uchun jonimni berishga tayyorman. U uchun nima qildi? Unga hamma narsa bir tiyin. Uni ko'rgani faqat yaxshi hayot, zo'r hayot. Menda nima bor? Hech narsa yo'q. Men ham boru odamlarga o'xshab yashashni xohlayman. Hamma yerga qo'lim yetishini xohlayman. Qo'l hamma yerga yetishi shartmi? Uzatgan qo'ling og'ir ahvolda qolgan do'stingga yetsin. Menga qara. Sen menga aql o'rgatyapsanmi, go'de? Hali yoshlik qilasan. Bo'ldimi? Gaping tugadimi, iflos? Alo. Qayerdasan? Mana meni gapi biroz chiqdi. U yalang oyog'ing uyimizgacha keldi. Lola uyga keldimi? Ha. Ko'rdingmi? Yaxshi qiz bo'lganda yigitni uyga kelib olib, boyvuchcha rolini o'ynarmidi? Tag'in muhtojman, muhtojman deb yig'laganiga o'ylaymi? Katoybatcha. U pul uchun sen izingga tushgan. Ha? Aqlingni yig'. Bu qiz senga to'g'ri kelmaydi. Alo. Lola? Rustam aka. Rustam aka. Lola. Menga yordam kerak. Qayerlarda yuribsiz? Nima bo'ldi, Lola? Rustam! Dada bo'lyaptilar. O'lyaptilar. Nimaga o'ladilar, Lola? Gapirsangiz-chi. Men sizga muhtojman. Muhtojman.
Kesha sen çün mü yapman? Çün tır bırak yapırın. Nima buldu Lola? Menge siz ne kaniyiz kerek? Kaniyiz. Nega? Dadam, ağır ahvalda şifoxonada yotibdilar. Hozir bormasangiz kech bo'ladi. Siz dovulsiz. Dovul. Nima? Tushunmadim. Nima dediz? Yordam bering menga. Iltimos. Qo'limizdan kelganicha harakat qilyapmiz, Loliqon. O'zingiz tibbiyot sohasida ishlaysiz. Hammasini yaxshi tushunasiz. Endi bu yoqiga bardam bo'ling, qizim. Balki analiz xato chiqqandir, professor. Otangizni sanoqli kunlari qoldi, lekin u buni sezmasligi kerak. Doktor, chorasini toping. Vaziyat meni qo'limda emas. Agar kerak bo'lsa umrimning yarmini otamga beraman. Nima? Hey, agar birov umrini berish mumkin bo'lganda, men o'z onamni saqlab qolgan bo'lmasmidim? Bu qanday balo bo'ldi o'zi? Lekin bitta choramiz bor. Qanday? Men dovullik qonsirini ochdim, Lola. Dovullik qon? Ha. Yer yuzida sanoqli kishilarning qonida dovul kabi maxfiy bo'ron esarkan. Men shunday insonning qonini qo'lga kiritdim. Unga dovul deb nom berdim. Shunday qon hayotda bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Mumkin. Yuring, laboratoriyada hozir o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Qani? Bu nima, professor? Mo'jizakor qon. Men uni topish uchun ancha ter to'kdim. Qarang. Hozir siz tarixiy hodisani guvohi bo'lasiz. Ey xudo. Yosh organizmlarning milliontadan bittasida xuddi mana shunday qon uchraydi. Ularning jarohatlari tez bitib ketadi. Agar bunday donorlarning qoni bemorga quyilsa bormi? Har qanday bemor tuzalishi mumkin. Qalaysan, Romeo? Bo'lini ber. O, krutoy, qo'lga tushdingmi? Xo'sh, erkaligimni katta xolamga qilaymi? Ha? Bola, hozir meni vaqtim yo'q. Bola, vaqti yetarli. Zo'r bola ekan u. Istasang, qarz berib turishim mumkin. Men hozir kasalxonaga borishim kerak. Uzr. Bir kishi olamdan o'tyapti. O'sha olamdan o'tayotgan odam sensan. Men ketdim. Haqqa to'xta. Men dovulman. Bemorga qon berishim kerak. Tushunyapsanmi? Nima? Do'durman deydimi? To'g'ri tushuninglar. Shoshib turibman. Bormasam bo'lmaydi. Aqlini kiritib qo'ylaring. Ma! Dovulma! Tushundingmi? Tez zo'r bo'lsang! Sizga kim kerak?
to'xtang, qayoqqa ketyapsiz? To'xtang dedim sizga. Tinchlikmi? Qoching. Qayoqqa qoching yo'limdan? Mumkin emas. Keldingmi, do'l? Ke bolam. Qachon kelar ekan deding? Ah. Nuqul. Kech qolganlari kech qolgan. Doim shu ahvol. Kela qolsalarchi. Men shu yerdaman. Kelardingiz? 5 daqiqa kech qoldim. Shunga shunchami? Muzlab ketdi-ku, qo'yaverib. Voy, o'zim masalim. Odamman siz. Doim shunaqa qilasiz. Bugun qayoqqa boramiz? Sirkka. Yo'q. Sirk emas, dodani ko'rgani boramiz. To'g'rimi qizim? Oyini obamiz, ha? Qochdik. O'zim masalim. Qizim, menga kela qo'y. Yo'q, yo'q, borgisi kelmayapti. Kela qo'y, qizim. Dadasini qizi, dadasini. Masalim, o'zimmi? Voy, o'zim masalim. Dada degin, qani.